Alsanjik, Doniyor Qayumov, Raisboy. Man sizlarga гонка bo'yicha вызов tashlayapman, ключ на ключ. Butun СНГ ga вызов гонка bo'yicha Asxab Tamayev, Real Sanjik, Doniyor Qayumov, Raisboy. Man sizlarga гонка bo'yicha вызов tashlayapman, ключ на ключ. Sizlar o'ylashinglar mumkin, 15 yoshli bola qandoq qilib без права mashina haydashi mumkin deb o'ylaysizlar. Mani o'zimni alohida mashinam bor, 100 ga 3 sekundda chiqadi. Mana mani o'sha легендарный mani mashinam. Man mana shu mashinada sizlarga man вызов tashlayapman. Эхе, mana pultni batereykasini yoqadi, endi knopkasini bosadi. Doniyor Qayumov chiqdi. Mana shu videoga полный aktiv ko'rsanglar, tepada aytib o'tgan odamlarimni va любой гонщик отметка qilinglar. Man любой bilan boshib qo'yaveraman. Agar mani yutib qo'yadigan bo'lsanglar, mana shu pultli mashinamni sizlarga подарка qilib yuboraman. Charchamanglar.